ruhimizni, qalbimizni tarbiyalash uchun qanday yo'l tutishimiz to'g'ri bo'ladi? Qur'on va sunnatga muvofiq tasavvufga doir amaliy darsliklar bormi? Namozlarimiz davomiga o'qidimi, o'qidi bo'lib ketmoqda. Ustoz maslahat bering. Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bu narsa uchun o'zi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tarbiyasi bizga kifoya qiladi. Endi tasavvuf degan narsalar tarbiya keyin chiqqan maktab bular. U keyin chiqqan ular. Mana Junaydul Bag'dodiylarda, Beshirul Hafiylar, mana bularda davrlarida shunaqangi bir tarbiya nimalari, uslublari chiqqan. Lekin ularda tarbiya tomonlariga qaralinganda juda ham og'ir bir yo'llar tanlangan. Ularni istilohlari, ularni yo'llarini agar qaralinsa, inson ko'pchilik avom odamlar dindan chiqib ketib qoladigan darajada bir yo'llar paydo bo'lgan keyinchalik. Masalan, shu darajadagi mana ularni yo'llarini o'qigan odam o'zi ko'radi. Hattoki masalan Junaydni masalan gaplari bor yoki Abu Yazid al-Bistomiyni gaplari bor. Vahdatul vujudni eshigiga shunday olib qo'ygan gaplardi. U gapni gapirgan odam dindan chiqib qoladigan darajadagi gaplar gapirilgan. O'shalar tasavvuf ismi bilan qilingan yoki Umar Hayyomni gaplari masalan, she'rlari mana hammaga mashhur. Alloh subhanahu va taoloni mashhuq deb, o'zini oshiq deb, ishq deb, Allohni muhabbatini ishq deb aytgan. Xuddiki Alloh taoloni bir sevgilisini gapirgan bir ayolni o'rniga qo'yib she'rlar yozgan. Bu agar ma'no jihatdan to'g'rilashda imkoniyati bo'lgan bilan, lekin odob qani bu yerda? Alloh taologa bo'lgan xulq qani? Allohga bizga ubudiyatimiz, Allohni mashhuq deb atash mumkinmi shuni? Allohni ismlari bor, Alloh taoloning go'zal ismlari bor. Allohni ulug'lashligimiz kerak emasmi biz? Va ma qadarulloha haqqo qadrihi, Allohni haqiqiy qadrlamadi degan oyatni ichiga kirib qoladi mana shu tomondan odam. Shuning uchun bunaqangi yo'llarga kirib, bu maktablar, bunaqangi madrasalardan qaysidir kimlargadir bir xos bir odamlarga bir foyda bilan chiqqan bo'lmasa, lekin omma xalqqa bu narsalar yaxshi foyda keltirmagan. Odamlarni aksarini aqidasini buzib tashlagan bu narsalar. Chunki to'g'ri tushunmagan, tushuna olmagan bu narsani. Bu biz ruhni tarbiyalash uchun, qalbni tarbiyalash uchun albatta tasavvuf degan bitta narsani eshigidan kirib, o'zimiz tushunmagan narsalarni kirib, o'sha ilmi hol, ilmi qol deb, o'sha maqomlar bor, hol bor, boshqa oxiri fanoga borib taqalayotgan narsalar, bunaqangi narsalarga kirib, o'zimiz ham yaxshi tushunmay, xalqqa ham buni tushuntira olmay, hammani boshini og'ritmay, Rasulullohni sunnatiga ergashimiz kerak. Bular endi to'g'ri maqsadda qachondir kimlardir qilgan ishlari. Biz aytamizki, ularga tilka ummatun qad xolat. Bu ummat o'tdi ketdi. Laha makasabat va alayha maktasabat. Nima qilgan bo'lsa o'zlariga, foydasi ham zarari ham. Biz uchun hozir eng katta salomat yo'l Rasulullohni yo'li, salomat yo'l sahobalarni yo'li emasmi? Eng yaxshi salomat yo'l sahobalarni yo'li, Rasulullohni yo'li bo'ladi. Alhamdulillah bu hozir bor. Tushunarlik narsa, o'qisangiz tushunasiz, eshitsangiz juda tushunasiz. Bu fitratga qabul qilayotgan salomat yo'l shu. Eng qalbni tarbiyasiga olib boradigan narsa Rasulullohni yo'llari. Buning uchun imomlarni masalan to'plagan bir kitoblar bor. Masalan, Imom Ahmadning zuhd kitoblari bor. Abdulloh ibn Muborakning kitoblari bor bu borada. Mana shunaqangi zuhd haqida, qalbni nimalari haqida yozilgan masalan sunan kitoblarida, albatta o'sha sunna kitoblarida o'sha sunnatni mahkam ushlash, qalbni tarbiyasi haqida boblar ajratilinadi. Bu narsa albatta ustozlarning tarbiyasi bilan o'rganiladigan narsa. Xullas, eng yaxshi tarbiya Rasulullohni sunnatlari bo'ladi. Inna khayral hadi hadiyu Muhammadin sallallohu alayhi va sallam. Hidoyatda eng yaxshisi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hidoyati bo'ladi. Mana e'tibor bering, Rasulullohga eng yaqin odamlar zohid bo'lgan. Masalan, Ali ibn Abi Talibni olasizmi, Umar ibn Xattobni olasizmi, Usmon ibn Affon yoki Abu Bakr, boshqa sahob Rasulullohni ayollarini oling, Ummatul mu'minin. Qaysini olib qarasak, ular zohid bo'lgan, ya'ni dunyodan yuz o'girgan. Nima uchun? Chunki tarbiya Rasulullohni tarbiyasi bo'lgan. Biz mana shu Qur'on sunna tarbiyasini olsak, o'zi zuhd o'zidan dunyodan yuz o'girishlik va dunyoga qanday muomalada bo'lishligimiz bizga bu narsalarni Rasulullohning yo'llari o'rgatadi. Zohidlik degani faqat juldirvoqa kiyim kiyib yurib, dunyo bexabar bo'lib yurish degani emas bu. Zohidlik degani muayyan bir formaga kirib olish degani emas bu. Zohidlikda odamlar mana shu bir toifalarga kirib oldi. Bir toifaga qarasangiz, masalan, do'ppilarini, belvoqlarini shakli boshqacha, u toifa shu kiyimidan ko'rib qaysi toifadan ekanligini bilasiz. Ahli sunna val jamoani ko'rinishi
ular bir kiyimi bilan yoki ibodati bilan yoki bir yurish turishi bilan odamlardan ajralib turadigan odamlar bo'lmaydi. Alloh taolo bizni musulmonlar deb ismladi. Biz ahli sunna val jamoa o'laroq birorta ism bilan tanilmasligimiz kerak. Birorta ism bilan yo bir salafiylik deydimi yoki bo'lmasa faloniya toifasi deydimi yo boshqa jamoat deydimi musulmon bo'lib tanilishimiz kerak. Mana bu narsa haqiqiy Rasulullohni atbolarini ko'rinishi mana shunday bo'ladi. Yoki muayyan bir kiyim bilan tanilinmaydi. Bir kiyimniki yoki muayyan bir ibodat bilan. Ba'zi odamlar bor faqatgina bir xil ibodatni qiladi, shu bilan taniladi. Ba'zilar bor masjidga borsa faqat bitta joyda o'tiradi, boshqa joyda o'tirmaydi. O'sha joy bilan tanilingan. Ba'zilari muayyan bir ish bilan tanilingan. Bu ahli sunnaning simosi ko'rinishi unaqa bo'lmaydi. Ular qaysi joyda agar Allohni chaqiruvchisi chaqirsa boradi. Sadaqotga chaqiruvchilar bo'lsa labbay deb javob beradi. Agar bu yoqda boshqa bir ihsonga chaqirilsa, unga bor labbay javob, bir yaxshi ish qilishga chaqirilsa, unga labbay deb javob beriladi. Mana bu yerda bir quduq qazilyapti ekan, yordam bersa, o'sha joyda birinchilardan bo'lib boradi. Jamoatga azon aytilinsa, birinchilardan bo'lib turib muazzinga javob beradi. Qisqasi, qaysi bir o'rinda shariatda chaqiriqi bo'lsa, o'sha joyga boradi. Mana shunday Rasulullohga labbay deb javob berayotgan Rasulullohni chaqiruvchisiga labbay deb javob bergan odam mana bu qalbni tarbiyasi bo'ladi. Inshaalloh bu qalbni tarbiyasi Qur'on va sunnada o'zi. Fihi shifaa'un va rahmatun lil mu'minin yoki shifaa'un lima fis sudur. Qur'onda qalblardagi narsaning shifosi bor. Qalb tarbiyasi bu ruhiy tarbiya, eng to'g'ri tarbiya Qur'on va sunnaning tarbiyasi bo'ladi. Vallohu a'lam.